Bana Qo'qon mashina bazar ortalar ko'rishlari mumkin gurzavoy narxlarini iloji boricha tanishtirishga harakat qilyapman. Bir yarim. Yo'qsa like bosib qo'yinglar. Xo'p, 2012-yil Sprinter so'raganlarga Sprinter avtomobilining gurzavoy sumka qilishni boshladik. Xo'sh balonlar ekan ortalar baloni 24 000 kami bor, toqqa 5 tonna yukni olib chiqib ketaveradi aka. Bo'ldi, hozir turibdan olamiz. Nechta tonna olar? Zavodchiko 2,5 tonna oladi. O'zi 5 tonna deydi buni. Ha. Endi avtobus bechilik. 2000-yil Sprinter minaman deganlarga mana Sprinter avtomobili. Bu nima bu termizmi aka? Variant bormi? Variant endi 1-2 oyga nasiya bo'lsa qilib beramiz. 1-2 oyga nasiya bo'lsa kelishtirib berilaveradi, ha. Yil Sprinter avtomobili mashinani sotmasak bo'lmaydi. Juda срочный. Hamma yo'g'i Zavodskoy, tentli bortli, rammalari ayniqsa Zavodskoy. Umuman bir yorriq-porriq, kraska ham bo'lmagan, tayyor, tiniq holatda metallari bor. Balon holatlari ham yaxshi. Shunaqa Sprinter o'xtarganlarga срочный sotiladi. O'zi bozorda bu qimmat, 20 000 atrofida turadi, lekin pul zararligi uchun arzon narxda berib yuboradi. Chunki pul bo'shatishga sotilyapti turgan avtomobil. Hop, yili 97-yil. Sprinter avtomobili. Evakuator ekan mana. Yil mers minaman deganlarga mana bortlisi doska yaqin baland qilib qo'yilgan, qo'sh balonlisi. Risol ham qo'sh. Uzunligi qancha buni? Xo'p do'stlar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Sizlarga Mercedes Vito avtomobillar, undan tashqari Sprinter avtomobillar, Mers avtomobillarini sumka qildik albatta. Ichida arzonga, variantga, barterga hammasidan bor. Like bosib qo'yinglar, Telegram, WhatsApp, Imo kanallarga podlisab qo'yinglar. Kun juda qizishni boshladi. Albatta, mashinalar narxi ozgina ko'tarilyapti. Savollar videorolikni boshladik. Olingdoq odamlar olaversin. Olingdoq odamlar ko'raversin dedi-yu. Sog' bo'linglar. Bizga juda ham ko'p savollar keladi. Urologik, ginekologik tomonlardan. Mana bu erkaklar shamollashini yo'qotib, jinsiy tomondan yaxshi yordam beruvchi. Erkaklarda urug'larda muammo bo'ladigan bo'lsa, mana shunga tribuslarimiz bor. Tribulus komplektlar, bu ayollar ham erkaklar ham birgalikda iste'mol qilishadi. Hop, farzandlikdan qiynalayotgan akalarimizga, opalarimizga mana singar Arabistondan kelgan yong'oqlarimiz bor va mana buni bilan birgalikda iste'mol qilishsa farzandli bo'lishga juda ham ko'p yordam beradi. Juda ham ko'plar bilishar ekan buni, tavsiya qilishyapti. Rostdan ham TikToklarimizda ham bor. Foyda ko'rganlar juda ham ko'p. Bemalol zakaz berishingiz mumkin, sizlar ham pastda nomerimiz bo'ladi. Akamiz ham obunachimiz ekan mana. Metani bor. Nomi Estana. Yili 97-yil Estana so'raganlarga mana 97-yilda ishlab chiqarilgan Zavodskoy deyapti. Bortlar faqat yasalgan tentli bortlisi. Mana risollar Zavodskoy ekan metani bormi? Balon holatlari. Turba, yo nimasi ham, ramasi ham. Afsona turba ekan. Qalay bo'lyapti? Ha, o'sha nayli, abi. Ramantega qo'shimcha qilingan bu Zavodskoy ekan bu, aka. Nima desak aka? Nima desak aka? Bo'ldimi shu xolos? Ey, yashang. Men mana ishingiz oladi, ketsingiz yomonda. Bo'ldi. Gap yo'q. Obunachilar albatta, kimga qiziq bo'lsa, shu nomerdan ko'rsatamiz. Bo'ldi aka, bosinglar aka, shunga yarasha ish bo'lyapti mana. Kasapa, siz olib ketdingizmi? Sog'andan keyin sotdim mashinasini. Yo'q. Yo'q, seriyozmi? Gap yo'q. Sog'da hali biz olgan. Nima? Tova? Afsona tova. Afsona tova. Gap yo'q aka, omadlaring bersin. Xo'p, puli 9 ming dollar aka mana. Kami bormi aka 9dan? Qancha puli bor desa, naqd puli bor, ishdir saniyman deganlar. 8. 8. 7 dan atrofida chiqishaversinmi? Chiqaversin. Kelishasiz-da endi, to'g'rimi? Hozir 10 ming desak ham u aytilaveradi, sotilgan hisob, to'g'rimi? Telefon nomeringiz? 99. 99lik? 609. 609. 02. 02. 30. 30 pulinglar bo'lgan. Motor qanaqa buni aka? 602 motor. 602 Mers motor. Bu nechta tonna oladi aka? 2,5. 2,5 bortun uzunligi? 320. 320, 2,5 tonna yuk oladi. Umuman rasxod yo'q, EB yo'q. Generalni bo'ladimi? Bo'ladi. O'zim nomimda. O'zingiz nomingizda. Xo'p, bozorda sizga sog' bo'ling. Yili necha ekan buni? 97-yil. Hasanboy bilan. Necha yil? 88. 88-yil Mers minaman deganlarga mana bortlisi. Doska yaqin baland qilib qo'yilgan, qo'sh balonlisi. Risol ham qo'sh. Uzunligi qancha buni? 4 metr. 4 metr uzunligi.
Rama holatlari hozir bir boshdan narxini tanishtirib o'tamiz. Nech tonna yuk olish? Metani bor ekan. Motor. Aha, motor 602. 602 motor. Metani bor ekan bitta. 80 talik. 80 talik ikkita. Narx qancha? 52 gramga terilgan. 52 gramga terilgan, ha? 207 di. Простой рол гидравлик. И рол гидравлик бас ага механика экан. Рол гидравлик бас. Нар қанча енді екен? Орысты көрді аке, статор бар аке, 50 долларға сатады. Нар қанша бар? Нар қанша аке, 8000 кемі бар. 8000 кемі бар. Бозан нар қылды ма оны? Неше бұрат тұрады шықсын? 7-ден тепеде шықты. 7-ден тепеде шықты. Бол телефон номеріңіз? 91lik 695 1002 raqamiga qo'ng'iroq qilish kerak. Chep ketmaganini kelishtiramiz, ha? Xo'p. Xo'p, yili 97-yil. Sprinter avtomobili. Evakuator ekan mana. Metallari bor, bemalol 4 tonnali. Yuk avtomobillar hammasini oladi, chexollar bo'lgan. Evakuator minib biznes qilaman deganlar, mana. Zapas kabalon motori bor. Uzunligi 4 metrdan ortiq. Ramalari butun. Narxi 11 ming dollar deyap narxini. Albatta. Kimga qiziq bo'lsa kami bor. Chip chetmaganini variant ham qilib beraveradi. Telefon nomeri bitta hammasiga. Yana bitta nomerga qo'ng'iroq qilinaveradi. Qulup ekan-a. Motor 601. 601 4 tonnagacha olaveradi. Motor uzunligi? Uzunligi 4,5 metr. 4,5 metr, ha. Bemalol. Telefon nomeri ikkovga bitta. Ikkovga bitta. Metani 180 ta shunaqa. Metani obshi metdan 200 tadan oshiq. 200 tadan oshiq. Qancha yuryapti? 240 ta. 240 talik, obshi. Qancha yuryapti u? Yazdami? Ha. Ancha yuradi u. Hisob yo'q, ha? Bo'ldi, xo'p. Bozorni bersam mayli. Bu avtomobilni aytdik. 2008-yil Sprinter avtomobil. Mana shu mashinani sotmasak bo'lmaydi. Juda sarochli. Hamma yo'g'i zavodskoy, tentli bortli, rammalari ayniqsa zavodskoy. Umuman hali yorriq, porriq, kraska ham bo'lmagan. Tayyor, tanna holatda metallari bor. Balon holatlari ham yaxshi. Shunaqa sprinter o'xtarganlarga siroshni sotiladi. O'zi bozorda bu qimmat, 20 ming atrofida turadi, lekin pul zararligi uchun arzon narxda berib yuboradi. Chunki pul bo'shatishga sotilyap turgan avtomobil bu. Yurgani qancha bunaki? 400 ming atrofida risol ikkitadan qo'shtirib qo'yilgan, ya'ni yukni ko'proq olishligi uchun tayyorlab qo'yilgan mashina. Buni narxi 16 ming. 16 ming narx bo'lsa sotiladi mana. Siroshni. Kimga qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar, telefon nomer 90lik 361 90-02 raqamiga qo'ng'iroq qilinglar. Bort uzunligi 4 20. 4 20 ga 2 210. 210. Motori yaxshi, ha? Motorlari yaxshi. Yaxshi sotilgan aka. Tushunib oldim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchini olyapsizmi? Rahmat, borman, yaxshimiz. Aha. Bu tentokka bu, ha? Mana qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Narxini albatta tushirib beradi. Zapas kavaloningacha bor. 2 ta metan, bemalol 300-400 km yuraveradi. Mana Qo'qon mashina bozori o'rtoqlar, ko'rishlaringiz mumkin gurzovoy narxlarini iloji borsa tanishtirishga harakat qilyapman. 4,5. Yo'qsa like bosib qo'yinglar. 91-yil Mers so'raganlarga Mers avtomobili, rol mexanika, metani bor. Motor 600-601. 208-di. Ovozini o'chirib qo'ygan aka. Xo'p, balon holatlarini ko'rasizlar, yaxshi metani bor ekan, risollar qo'shtirilgan. Bemalol 2,5-3 tonna yukni oladi. Kattaqi bolta qatirib qo'ygan, biri o'g'irlikka kirmasligi uchun. To'g'rimi axir? Jena. Yo'q-e?
Ha bu rasa katta bolt qatirib qo'yibsiz. Mana qara. Vaqti zo'r qilinganda o'ralganda. Qani bitta ko'rayapti bo'lmasa? Rasa maqtayapti akamiz. Buni teshib turib nimaga moslaganda mana uzoqroq qilganda mana qulp solinadi bunga. Ha, qulp ham solinadi. Ha, endi avtomatda urib qo'yapti bo'lsa. Endi dollar olib ketmaymiz bundagi. Yo'q. Ha, bu asovini bo'lgan ekan-da. Kesilgan ekan. Bu olinadi. Ha, mol holga. Ha, addan ham olinadi. Zapasga bor. Mashina nima qilingan? Tayyorlangan ekan-da. Tayyorlangan, yashil midabaqa. Ha. Mol hol ortilganda olinadi bu. Yana bemalol olib chiqilaveradi. Bo'ldi. Yoqilg'i nima bunda aka? Metani bor, nechtalik? 265 talik, 30 talik. 150 talik ekan-da pastda. Xo'p. Salon holatlari. Qo'lli bo'lgan mana chexollar. Tepalarda kolonkalari bor, ishlayapti mana. Xo'p. Narx qancha endi aka? 7.5. Narx qilishdimi aka? Nech pul qilishyapti aka? 6, 5.5, 6.2 qilishyapti. 5.5, 6.2 qilishyapti. 6. 6 ning atrofida chiqishaversinmi? Kelishasa, chip-chipingizni o'zingiz kelishib olasiz. Telefon nomeringiz? 93-lik 738 62 62. 3000 puli bor chiqsinmi? Variant qo'yaramizmi chip-chip etmaganini? Ko'p kabas. Bir narsa qilguncha. Bo'laveradimi? 4-5000 bo'lsa. 4-5000 bo'lsa, 5000 bo'lsa yurgizib yuboramiz buni aka. 5000 bo'lsa, qolganiga men kelishim kerak. Ha, bo'ldi, bozoringiz bo'lsa aka, sog' bo'ling, ha. Motorda ishi yo'q aka, ortiqcha. Suvmi bu? Antifrizda, antifriz quymaydi. Avtolar almashtirilgan, motorda ishi yo'q ortiqcha. Rasxod qilmaydi, minadi. Xo'p. Xo'p, 89-yil Mercedes minaman deganlarga Mercedes avtomobili. O'sha metani bor, yoqilg'i metan, undan tashqari suvmi bu, nima aytaman? Antifrizmi? Antifriz. Qo'sh balonlisi mana tayyor. Bortni uzunligi qancha aka? 2 ga 3.20. Bu kesib olgansizmi yo o'zi shunaqa randno keltami? O'zi shunaqa ekan. Balonlari yangi ekan, ha, pashti. Nechta tonna oladi aka bu? 5 tonnagacha olaveradi. Hoyil. 5 tonnagacha yuk olaveradi aka mana. Shunaqa bortlisidan sizlaganlar bo'lsa, qo'ng'iroq qilinglar, akamiz kelishtiradi. Salon holati. Rabochi o'zingiz minib yurgan aka, ha, buni? Necha yil aka? 89 aka. 208 D. Holatlar. Narx qancha endi aka? 6.5 ming. 6.5. Kami bor. Narx qilishdimi? Ha. Qancha pul qilishdi aka? 47. Siz kanalda chiqardingiz. 47. Bermadingiz, ha? Ustida yuradi, 4700 deb yuradi. 5 tepa. Afsona tur aka. Afsona tur. 5 tepasida. Telefon nomeringiz? 33lik. 33lik. 362. 362. 85. 85 05 05 raqamiga chiqaveradi. Xo'p, bozorni bersang aka. Motorida ish yo'q mana xira aka, ortiqcha rasxod yo'qmi? Xo'p. Ha, olidoqalar qo'ng'iroq qilasizlar aka. Xo'p, 95-yil Sprinter so'raganlarga mana Sprinter avtomobili. Bortlisimi? Bortlisi. Motor? 601 motor. 601 motor, ha? 2 80 talik gazi bor. Ha, 2 80 talik gazi bor. Rollari gidravlik, radiatorlari yangi. Radiator yangi, suvmi bu? Yangi, antifriz. Antifriz quyilgan, ha, balonlari yangi. Uzunligi qancha buni bortni uzun? 4 metr uzunligi. 4 metr. Necha tonna oladi? 3.5 tonna oladi. 3 tonna, 3.5 tonna olaveradi, ha. 4 metrga 2 mi mu, 2.20 mi? 2. 2. Kamchiligi yo'q. Kamchiligi yo'q. Rasollar terilgan, to'g'rimi? Orqalarini o'pib. Nashlar o'zimizga. Rasol qo'shtirilgan. Rasolga qo'shtirilgan. Yukka maslab qo'yilganda, ha? Yukka maslangan. 95-yil. 95?
Bu Jahongir aka. Xo'p, narx qancha buni? Buni 8.5 ming. 8.5 ming kami bor. Kami bor, 8.5 ming kami bor. Nech pul qilishdi aka buni? 7.5 narx qilishyapti. Bermayapti. O'tkizsa beraveramiz. Qo'shsa beraveramiz. Qo'shsa beraveramiz. Telefon nomeringiz? 33lik 693 10 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Variant bormi? Variant endi 1-2 oyga nasiya bo'lsa qilib beramiz. 1-2 oyga nasiya bo'lsa kelishtirib beraveramiz, ha? Bundan rasxod yo'q. Oladi minadi faqat, ha? Oladi minadi. Xo'p. Radiatorda yangi qo'yib qo'ygan ekan mana. Yangi rulovoy kaloga, yangi gidravlika. Gidravlika ru. Akkumulyatorlar 110 tali. Xo'p, bozorni bersang aka, sog' bo'ling. Xo'p. Xo'p, 2012 yil Sprinter so'raganlarga Sprinter avtomobilining gurzovoy sumka qilishni boshladik. Uzunroqdan, ya'ni uzunidan. Mana holatlari. Spalnisi ham bor ekan. Ichkarilari. Qunakki. Qunakki. Gaz yo'q aka bunda. Gaz yo'q. Ha? Yo'q-ku gaz ko'rmayapti. Qani aka? Qancha yurgan aka bu? 414 ming yurgan ekan, ha? Xo'p, 12 deysiz aylana? 12. Narx qancha endi buning aka? 24 aytyapti. 24 ming ya, monitorlar bor aka menda. Bor, monitor bor. Monitorlar bor, hozir tarafdan sevga qilib ko'rsatamiz. 24 ming. Kami bor. Ozgina bor. Narx qilishdimi aka? Ya bir yot buga yo'q hali narx, ha? Suvda pishgan yo'q. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 99lik 467 06 66 27 24 ming dedingiz, ha? 24. Kami bor. Xo'p, bozor bersang, ha? 651 motor. Salar ekan. Nech tonna oladi aka bu? 3 tonna? Toqqa 5 tonna piyat berib oldi. Ha, qo'sh balonmi? Yetdi. Bu 24 ming dedi. Qo'sh balon ekan o'rtoqlar, baloni. Ha, 24 ming kami bor. Toqqa 5 tonna yukni olib chiqib ketaveradi aka, ha? Bo'ldi, hozir turibdi olamiz. 5 tonna yuk oladi aka mana. Sprinter avtomobili qo'sh balonli sey ekan. Mana salon holati ko'rsatamiz. Monitorlari bor, konditsionerlari bor. Motori necha deysiz? 651. 651 motor. Orqasida spalnisi bor mana. Bu o'zlaring qilgan ishlarmi spalni? Ha, o'zim. Rossiyaga chiqmoqchi edik. Bo'lmay qoldi, ha? Bo'l. Ham yo'q joyda kraska bo'lmagan, udar yo'q, kaltagi yo'q. Shuncha petna bor, udar umuman yo'q. Bo'lmagan, ha? Xo'p. Mayli aka, sog' bo'ling. Mana shunaqa qo'sh balonli sizni izlaganlar bo'lsa, mana tayyor qo'sh balonli Sprinter avtomobili. Nima? Krafton. Volkswagen Krafton. 2009 yil. Xo'p, motori qanaqa endi aka buni? Salarka. O'tandirib beraymi? Yo'q, o'tandirishadi bas. O'zaniki zavodchik, 5 tali. 3 ta. Turbo dizel. Turbo dizel. Salarka tanlamaydi. Hamma salarka tanlamaydi. Nechta rasul qiladi bu? 10 ta rasul. 10 ta rasul qiladi. Qancha yurgan bu? 377 ming yurgan ekan mana. Shunaqasidan minaman deganlar bo'lsa mana tayyor, konditsionerlargacha bor. Vidor registrator bor, zadning oldi. Mana ko'rinishlari. Climate control, airbaglar bor. Albatta, polili. Super salon ekan haqiqatdan. Avtonom pechkasi ham bor. Avtonom pechkasi ham bor aka. Qo'sh balon teng bo'lib, rezinkalar qo'yib qo'yilgan, risol qo'shtirib qo'yib, ha? Qani akalar? Ha, o'tiraveringlar endi, o'tib ketib olaman endi. Sizlar bezovta qilmang, ha? Bo'ldi. Uyoqni ochalmadim. Mana holat. Zapaska balon tagida dizelda. Mana ichkarisi. Volkswagen minaman deganlarga qo'sh balonli Volkswagen avtomobili. Mana
ortada bari ham bor mana. Narx qancha endi buni? Narx qancha aka buni narxi? 16 yarim kami bor. Kelishaveradi. Kelishaveradi. Rol gidrolika rollarda. Xo'p, nech pul qilishdi aka buni? Endi har xil, biri 10 to'g'ri, biri 13 yarim. Har xil. Nech pul puli bor chiqsin? 15 bor puli chiqadi. 15 ha, 14 tepasida ekanda. 14 tepasida jichib ketmaganini variant. Yo'q. Mashina bo'lsa barterga? Ha, o'zingiz olib kelgansiz. Ha, 20 dan o'zingiz olib kelgansiz. O'zingiz nima olib kelgansiz? O'zimning nomimda. O'zingiz nomingizda. Mashina bo'lgan toza mashina. Toza mashina. 14 ming pul bor chiqaradi, kelishtirasiz qolganini. Mashina bo'lsa barterga ham yo'qmi? Yo'q. Telefon nomeringiz? 99 lik 366 96 51. Nechta tonna olar? Zavodskoy 2.5 tonna olar. O'zi 5 tonna deydi buni. Ha. Endi aqa o'z bechilik. 5 tonnadan bo'ldi. 1000 kraskasi yo'q, toza mashina aka, ha? Xo'p. Yoqilg'i dizel ha bu aka? Salar aka. Nechta ras qo'yd? 10 ta. 10 ta ras. 2000-yil sprinter minaman deganlarga mana sprinter avtomobili. Bu nima bu, termizmi aka? Ha, termiz. Termiz ha, bu ochaychi buni. Motori necha lik buni? 111 zavodskoy. 111 zavodskoy gaz. Benzinda ham yuradimi? Benzinda ham yuradi. Motorda расход yo'q aka? Motordan gram расход yo'q. Kraska qanaqa bunda endi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'p, qancha yurgan bu? 220 tormi yurgan. Uzunligi qancha buni? Uzunligi 3.5 ga, yana 210. 3.5 ga 210 metani bor ekan. Qo'sh balon. Ha, zavodskoy metan. Bu nima toshigansa ekan? Mol. O'zi nimalar qilib qo'ygansa ekan-da? Halqala qilingan. Rasa o'zi shunaqa bo'lib qolgan o'zim bu mashina ham. Ham baland. Ramalar o'zinikimi, radnoy? Endi svarka bo'lmagan demoqchiman da. Ha, bo'ldi. Ham yo'q, radnoy, zavodskoy. Narxi qancha endi aka buni? 16 kami bor. 16 ming kami bor. So'rashyapti narx? 13 ming qilishdi. Tepasi ochilmaydi-a? Yo'q. 13 ming qilishdi. Bermadingiz. Ha. Ustida yuradi-a? Jijibcha qo'ysa yurgizib yuboramizmi mashinani? Telefon nomeringiz? Nima edan o'zi? 99 lik 263 363 68 65 68 65 5 ga qo'ng'iroq qilinaveradi. Yetmaganicha kutib beramizmi? Naqd pulga. Mashina bo'lsa barterga ustiga pul berib? Naqd pulga. Faqat naqdga. Afsona deb ayk. Afsona. Ha? Siz yerlar nazar reklama qildingiz, shuni ko'rib kelmadi. Ancha ko'p edi. Ha. Endi chiqaryapmiz. Namanganda kiyani qo'lida bo'lmi? Qonun shotda kiyani bor kiyadi. Bot tushib berar endi. Xo'p, motor holatlari, balon holatlari yaxshi. Nima deysiz? Balonlar yangi. Balonlar yangi ekan-a. Nechta tonna oladi deysiz aka? 3 tonna, 4 tonna. 4 tonna oladi. 4 tonnaga chuqur oladi. Xo'p, bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Xo'p.